Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün siz azizler bilen birgelikte avval baştan devam ettirip kelayotgan suhbatimizni navbatdagisini Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holda ojizona bir taqdim etishga harakat qilamiz. Bugungi suhbatimiz birodarlik aloqalari odobi, ulfatchilik, do'stlik va do'stlarni bir-biridagi haqlari to'g'risida bo'ladi. Hammamizga ma'lumki, mo'min musulmonlar hammalari bir-biri bilan do'st, birodardirlar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bu buyuk haqiqatni o'zi ta'kidlab bayon qilib qo'ygan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Innamal mu'minuna ikhwa. Albatta mu'minlar birodardirlar. Ushbu oyati karimadagi ixvatun so'zida juda buyuk bir ma'no o'z ifodasini topgandir. Arab tili juda ham boy til, nihoyatda sertarmoq ma'nolarni o'ziga jalb qilgan til. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo o'zining qiyomatgacha mo'jiz kalomi bo'lmuş Qur'onni nozil qilishda aynan shu tilni ixtiyor qilgan. Bu tilni imkoniyatlari keng bo'lganligidan, bu tilni iqtidorlari buyuk bo'lganligidan, mana shu tilda Allohning kalomi aks ettirilsa bekam-ko'st bo'lganligi uchun aynan shu tilni Alloh taolo ixtiyor qilgan. Arab tilida ahun degan so'z tug'ishgan aka-ukaga ham ishlatiladi, birlikda tutingan do'stga ham ishlatiladi. Men misol uchun ukamni axi deyman. Shuningdek do'stimni uni ham axi deyman. Ya'ni ahun so'zi birlikda aka yoki uka yoki do'st ma'nosini anglatadi. Endi shu so'zni jam qilmoqchi bo'lsam, do'stlar demoqchi bo'lsam, ixvonun bo'ladi. Aka-ukalar bo'lsa, ixvatun bo'ladi. Mana oyatda innamal mu'minuna ixvatun deyapti Alloh taolo. Ya'ni mu'minlar tug'ishganlardir. Ya'ni iymon robitasi bir ota, bir onadan tug'ilgan kabi, balki undan ham baquvvatroqdir degan ma'noni anglatadi. Ana do'stlik, birodarlik mu'min musulmonlarni dinidan kelib chiqqan buyuk haqiqatdir. Lekin mana shu din qardoshligidan iborat bo'lgan do'stlik umumiy do'stlik hisoblanadi. Umumiy dindoshlik do'stligi bo'yicha mu'min musulmonlarni bir-birlaridagi haqlarini avvalgi suhbatlarimizda gaplashib o'tdik. Endi ana shu buyuk din asosidagi umumiy din qardoshligi ichida, shu doiraning ichida mu'min musulmonlardan ba'zi birlari alohida robita bilan bog'lanib do'stlik, ulfatchilik demak rishtalarini bog'laydilar. Mana shu narsa demak suhbatimizni mavzusidir. Mo'min musulmonlar bir-birlari bilan ulfat bo'lib, bir-birlari bilan do'st bo'lib, do'stlik aloqalarini o'rnatib va shu do'stlik asosida yashagan paytida bir-birlaridan haqlari qanday bo'ladi degan ma'no bo'ladi. Do'stlik, ulfat degan so'zlar bir-biriga yaqinlashish,
bir-biridan manfaat olish, foyda topish, ko'ngli yaqinlashish, hamma tarafdan muvofiqlashish ma'nolarini bildiradi. Do'stlik husnul xulqning samarasidir. Qayerda husnul xulq bo'lsa, go'zal axloq bo'lsa, shu yerda do'stlik bo'ladi. Aksincha, badxulqlik, axloqsizlikning samarasi tafriqa bo'ladi. Dushmanchilik bo'ladi, kelishmovchilik bo'ladi. Shuning uchun bizning dinimizda doimiy ravishda do'stlikka chaqirilgan. Ulfatlikka chaqirilgan. Ulfat so'zi ham alifa, bir-birini yoqtirdi, bir-biriga yaqinlashdi, bir-biri bilan jipslashdi ma'nolarini bildiradi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda mana shu istilohni o'zi ishlatgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. ولو أنفقت ما في الأرض ما ألفت بينهم ولكن الله ألف بينهم دي الله تعالى رسول أكرم عليه الصلاة والسلام خطاب قلب الله احتياطي كي اگر يير يجدگي بطن مال و ملك دنياني صرف لسنين هم من او مسلمانلارني قلبلارني بربرغة ألفت خلال مسلين لكن الله اوزي ألفت خبويد بولا Haqiqatan sahobalarni ulfatchiliklari, birodarliklari dunyo tarixidagi eng buyuk, eng ulug' ulfatchilik va birodarlik bo'lgan. Do'stlik namunalarining eng go'zal turlari, ko'rinishlari sahobai kiromlarning hayotida ro'y bergan. Rasul akram alayhisolatu vasallam Hijrat qilib kelganlaridan keyin do'stlikni ahamiyati buyukligi e'tiboridan muhojir musulmonlar bilan ansoriylarni alohida-alohida olib do'stlashtirib qo'ygan. Bir muhojir, bir ansoriy ikkoving do'stsan deb do'stlashtirib, ikkovlarini birodarligini e'lon qilganlar. Yana boshqa shunaqa qilib deyarli jamiyatda ikkita-ikkita bo'lib hammasini tutungan do'st qilib aka-uka qilib qo'yganlar. Mana shu ish muhimligidan Rasul akram alayhissalotu vasallam dastlab qilgan ishlardan biri masjid qurish bo'lsa, yana bittasi muhojir va ansorlarni birodarlashtirish ishi bo'lgan. Ana shu paytda demak muhojir va ansoriylar do'stlik, birodarlik namunalarini eng go'zal turlarini ko'rsatishgan. Har taraflama. Har taraflama. Mol-u mulkmi, o'zaro muomalami, bir-birini hojatini chiqarishmi, do'stlik uchun fidokorlikmi, hamma-hammasini ko'rsatishgan. Hatto molini yarimini bo'lib berish, uyini yarimini bo'lib berish. Ba'zi holatlarda agar uylanaman desang, ikkita xotinim bor, birini taloq qilaman, seni uylansang bo'ladi degan demak gaplar ham bo'lgan. Bahrayndan bir mol-u mulk kelganda Rasululloh ansoriylarga bo'lib berganda yo'q. Muhojirlarga ham bizga qancha bersangiz, shuncha bersangiz, keyin olamiz, bo'lmasa yo'q deyishgan. Bunga o'xshagan holatlar nihoyatda ko'p bo'lgan. Chunki Qur'onda Alloh taolo o'zi mo'min musulmonlarni qalblarini ulfat qilib qo'yganligini ta'kidlab turibdi. Rasul akram alayhissalotu vasallam ham bu ishga alohida e'tibor berib, haligi birodarlashtirish bilan birga ko'pgina hadislarda bu ishga targ'ib qilganlar. Al-muslimu ya'lafu aw yu'lafu. La khayra fi man la ya'lafu va la yu'lafu deganlar. Musulmon odam yo o'zi ulfat bo'ladi, yo uni birov ulfat qilib oladi. Yo o'zi tashabbuskor bo'lib ulfat bo'ladi, yoki boshqasi kelib, "Sen bilan ulfat bo'laman" deb taklif qilib ulfat bo'ladi. O'zi ulfat bo'lmagan yoki birov uni ulfat qilmagan odamda yaxshilik yo'q deydilar. Qiyomat kunida Allohning soyasidan boshqa soya bo'lmagan paytda Alloh o'zi soyasiga oladigan 7 toifadan bittasi
رجلان تحابا في الله اجتمع عليه وافترق عليه. Ana qiyomat kunida Allohning soyasidan boshqa soya yo'q paytida Alloh o'ziga o'z soyasiga oladigan kishilardan bir guruhi Alloh uchun bir-biri bilan do'st bo'lib muhabbat qilishgan, Alloh uchun jamlanib, Alloh uchun ajrashgan odamlar deb aytilgan. Ana shunday Alloh yo'lida Alloh uchun do'st bo'lganlarga qiyomat kunida nurdan minbarlar bo'lishi, ularni juda katta buyuk bir mukofotlar kutishi to'g'risida hadis shariflar nihoyatda ko'p. Demak, mu'min musulmon inson do'st bo'lsa, Alloh uchun do'st bo'ladi. Alloh uchun do'st bo'lish qanaqa deb ko'pchilik so'raydi. Demak, Allohning aytganida yurib, qaytarganda qaytishga kelishib, ahdlashib do'st bo'lish. Allohning shariatiga birgalikda amal qilishga ahdlashib do'st bo'lishni Alloh uchun do'st bo'lish deyiladi. Ana shu ishlarga demak targ'ib bo'lishlari bejiz emas. Bu jamiyatni mustahkamlash uchun, jamiyat a'zolari o'rtasidagi aloqalarni go'zal bir yo'nalishga solish uchun nihoyatda muhim, nihoyatda kerakli amallardan hisoblanadi. Shuning uchun bunga bizning dinimizda alohida e'tibor berilgan. Do'st, ulfat bo'lgan kishilar do'stlik asosida bir-birlaridan haqdor bo'lishadi. Do'stning do'stdagi haqlaridan biri moliyaviy haqdir. Moliyaviy haq. Moliyaviy haqning darajasi deydi ulamolarimiz 3 darajada bo'ladi. Birinchi darajasi va bu past daraja do'st kishi o'zidan ortib qolgan molini do'stiga sarflaydi. Avval o'zini, demak, ta'minotini o'ylaydi. O'zini sarf-xarajatini o'ylaydi. Sarf-xarajatini qilib qarasa ortib qoldi. Ortganini do'stiga baham ko'radi. Mana sizga kerak ekan oling. Mandan sizga yordam bo'lsin, sovg'a bo'lsin, nima desa deydi. Demak, o'zidan ortib qolganini do'stiga baham ko'rishga taqdim qilsa, bu ana shu demak, do'stni do'stligi moliyaviy haqqini ado etishni eng past darajasini yuzaga chiqargan bo'ladi. Ikkinchi daraja do'st mol dunyo sarflashda o'z do'stini o'zi bilan barobar ko'radi. O'ziga bir so'm sarflasa, do'stiga ham bir so'm sarflaydi. O'ziga bir narsa qilsa, do'stiga ham shuni ravo ko'radi. Ya'niki o'zining halol, pok yo'l bilan topgan molini sarflashda do'stini tenglashtiradi. Ortib qolsa beraman demaydi. Men shuni qilyapman, bu narsa menda bo'lib, do'stimda bo'lmay tursa uyat. Ikkovimizda birga bo'lsin deb birdaniga qiladi. Mana bu ikkinchi darajadagi, demak, do'stni molga haqdor qilish ma'nosi bo'ladi. Ana uchinchi va eng yuqori daraja mol sarflashda do'stini o'zidan ustun ko'radi. Men eplab olarman. Men o'zimni, ishim bu yog'i, lekin do'stimga bo'lsin. Mani do'stim meni yaxshi ko'radi, men uni yaxshi ko'raman, uni menda haqqi bor, shuning uchun unga beray deb o'zidan ko'ra do'stini ustun ko'rib mol sarflash do'stning moliyaviy haqqini ado etishning eng oliy darajasi hisoblanadi. Mana bu ma'noda mu'min musulmonlarda nihoyatda oliy maqom bir, demak, muomalalar bo'lib o'tgan. Buni adabiyot kitoblarida, diniy kitoblarimizda, odob, axloq, ruhiy tarbiya kitoblarimizda misollari nihoyatda ko'p. Bir kishi o'zining do'stini uyiga kelib chaqirsa, do'sti yo'q ekan.
uydagilar yo'qligini aytgan ekan, pul turadigan qutisini olib chiqinglar debdi. Cho'ri qiz qutini ko'tarib olib chiqib beribdi. Haligi odam qutidan o'ziga kerak pulni olib ketibdi. Cho'ri qiz qutini yana joyiga olib kirib qo'yibdi. Bir muddat o'tgandan keyin uyni egasi keladi. Kelishi bilan cho'ri qiz axborot beradi. Falonchi do'stingiz keldi. Sizni so'ragan edi, biz yo'qligingizni aytdik. Shunda pul turadigan qutingizni olib chiqishni buyurdi. Men unga olib chiqib berdim. U odam pulingizdan olganicha oldi, qolganini men yana joyiga qo'yib qo'ydim. Desa, haligi odam xursand bo'lib ketib, rost aytyapsanmi? Rost shunday bo'ldi. Undoq bo'lsa sen ozodsan dedi. Ya'niki do'sti unga ishonib, uni yo'g'ida pulidan olib ketganligini o'zining baxti, saodati, xayri, barakasi, bashorati qul ozod qilsa yaraydigan ulug' bir ish maqom deb tushundi. Tobiinlardan Masruq rahmatullohi alayhini juda ko'p qarzi bor ekan, odamlardan qarzdor ekan. U kishini bir Haysama degan do'stlari bor ekan, u ham qarzdor ekan. Ikkita qarzdor qarzimni uzaman deb pul yig'ib yurib, xabar topsa do'st qarzdor. Imom Masruq rahmatullohi alayh to'plagan pulini men keyin o'zimnikini ham to'larman deb borib do'stidan qarz berganlarga beribdi. Unga aytmalaringu, mendan ollaring, mana qarzi uzildimi? Kesa qarzing uzildi deysan. O'zi qarz bu yoqda. Shundan berib qo'yib ketibdi. Keyin o'zi yurib-yurib yana nima qilib qarzdorlarga uchrab uzr aytganmi yoki beramanmi desa, "Yo'q, seni qarzingni do'sting uzib qo'ygan" debdi. Haligi qarzdor bunikini uzib qo'ygan ekan. Ya'niki do'st uchun mol sarflash, pul sarflash mana shu darajada yetgan ekan. Katta imomlardan oldida, huzurida ba'zi bir kishilar o'zlarini do'stlik aloqalari to'g'risida xursand bo'lib, faxrlanib, "Biz juda yaxshi do'stmiz, u qilamiz, bu qilamiz" deb gaplashganda, "To'xta. Agar do'stliging shunaqa bo'ladigan bo'lsa, sen do'stingni qo'lingga cho'ntagiga pul qo'lingni solib so'ramasdan olib ketaverasanmi yo'qmi?" desa, "Yo'q, so'raymiz" desa, "Unaqa bo'lsa do'stim ekansan. Uni do'stman deb maqtanmalaring unaqa bo'lsa" deyilgan. Ya'ni mana shu darajada odamlarda pul molni do'sti uchun sarflash, o'zidan ularni yuqori ko'rish, ana do'stlik aloqalarini yaxshilash ma'nosidagi qilgan ishlari shu darajada bo'lgan. Mo'min musulmon do'st kishilarini o'z do'stlaridagi haqlaridan biri hojatini chiqarish. Bir do'sti hojatmand bo'lib turibdi. Boshqa do'sti buni hojatini chiqarish uchun shoshilmog'i uning haqqidir. Bu ham xuddi moliyaviy haqqa o'xshagan 3 daraja. Birinchisi o'zini hojatini qondirib olib, keyin do'stini hojatiga yuradi. Ikkinchisi o'zi bilan barobar ko'radi. Uchinchisi avval o'zinikini qilib, do'stinikini qilib, keyin o'zinikiga o'tadi. Ana hojatlar har xil bo'ladi. Bularni ado qilish, do'stini hojatini ravo qilish do'stlarni burchi deb hisoblanadi va bunga doim kishilar urinishib kelishgan. Ana shunday misollardan ba'zilarida aytiladiki, nomlari aytilgan bir kishi, demak, o'zining do'stini hojatini chiqaribdi. Ishi bor ekan, bajarib bergan, qila olmagan narsa. Bu odam juda xursand bo'lib ketganda, shu hojatini chiqargan, ko'rsatgan ulug' yordami uchun men do'stimga bir sovg'a qilay deb sovg'a olib boribdi. Bu nima? Ha, sovg'a. Nimaga? Ha, meni hojatimni chiqargan. Yo'q, bu o'zingga qayt. Endi bilib qo'ygin. Agar do'sting bo'lsa-yu, hojatingni chiqarmasa, namozga tahorat qilganday tahorat qilganda
tikka turib, to'rt takbir aytib, janozasini o'qib qo'yavergan degan. O'sha hojatini chiqarmasa qanaqa do'st bu? Do'stini hojati uchun fidokorlik qilmasa qanaqa do'st bu degan gapni boshqacha uslub bilan aytilgani. Do'stni hojati chiqarish deganda faqat shaxsini emas, oilasi, bola-chaqasi, unga ergashgan kishilarni ham hojati shu do'stiniki bo'ladi, shuni chiqarish bo'lgan. Ba'zi azizlar do'sti o'tib ketganidan keyin, vafot etib ketganidan keyin 40 yilgacha haligina oilasini xizmatini qilib yurganlar bo'lgan. Xabar olib. Do'stini o'limidan 40 yil o'tguncha do'stini oilasini hojatini chiqarib, xizmatini qilib, yordam berib yurganlar bo'lgan. Ana bu haq ham do'stlarni haqlaridan bir haq. Buni demak insonlar, do'stlar yaxshi bilishi kerak. Mana shunga o'xshagan amallarni qilsagina do'stlarga haqiqiy bo'ladi. Do'stining haqqini o'zini zimmasidan soqit qilgan bo'ladi. Do'stning do'stligi haqlaridan yana biri do'stning haqqida tilini tiyish. Bu degani nima degani? Do'stini g'iybat qilmaydi. Do'stini haqida yomon gap gapirmaydi. Do'stining haqida chaqimchilik qilmaydi. Do'sti bilan talashib tortishmaydi. Zotan talashib tortishish uchun do'st bo'lmagan. Ulfat uchun do'st bo'lgan. Gapi bir yerdan chiqish uchun do'st bo'lgan. Ana. Demak, do'stiga yoqmaydigan gaplarni gapirmaydi. Do'stini xafa qiladigan gaplardan tilini tiyadi. Yana shunday gaplardan biri do'stini sirrini fosh qiladigan gaplardan ham tilini tiyadi. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, bir odam senga bir gapni aytsa-yu, atrofga alangalab qo'ysa, bilginki bu omonatdir. Aytmagan bu gap sir, birov eshitmasin, oramizda qolsin demadi. Gapirdi-gapirdi-da, mundoq-mundoq qilib qarab qo'ydi. Birov eshitmadimikin degan. Demak, shuni bilsin-da, bu gapni hech kimga aytmasin. Ayniqsa, u gapirgan odam o'zining do'sti bo'lsa. Hazrati Anas radhiyallohu anhu'ga Rasuli Akram alayhissalotu vassalom bir sir gap aytganlar. Shunda Hazrati Anasni Anas radhiyallohu anhu'ning onalari Ummu Sulaym xabardor bo'lib, nima gap desa, Rasulullohning sirini aytmayman degan. Bu sir onasiga ham aytmayapti. Ana do'stni haqqi shu. Do'st bir sir gap aytsa, u do'sti uni tarqatmaslik kerak, hatto onasiga bo'lsa ham. Sirni saqlash, tilni muhofaza qilish do'st haqida mana shu tarzda bo'ladi. Bunga o'xshagan demak narsalar nihoyatda ko'p. Tilni do'stning haqqi sifatida saqlash. Endi uni aksi tilni do'stning foydasiga xizmat qildirish bor. Gapirmasa bo'lmaydigan narsalar bor. Shulardan bittasi Rasul akram alayhissalotu vasallam aytadilarki, "Man ahabba shaxsan falyu'limhu." Birov boshqa birovni muhabbati ko'ngliga tushib qolsa, unga bildirib qo'ysin. Ya'ni birovni yaxshi ko'rdi, ibodati uchun yaxshi ko'rdi, odobi, musulmonchiligi, shariatni tutishi uchun do'st tutdi. Borib aytish kerak. "Men sizni yaxshi ko'rdim. Do'stim nimani deyapti?" deb bildirib qo'yish kerak. Rasul akram alayhissalotu vasallam bir odam bilan suhbatlashib o'tirgandilar. Bir odam o'tib qoldi. Haligi odam o'tgandan keyin suhbatdosh aytdilarki, "Allohning rasuli, men o'sha odamga muhabbat qilaman" dedi. "Unaqa bo'lsa tur, bor, bildirib qo'y" dedilar. Demak, o'zi muhabbat qilsa-yu, ko'nglida do'stlik rishtalari bo'lsa, muhabbati bo'lsa-yu, indamay yurish haligi do'stni haqqini poymol qilish bo'ladi. Borib, "Men sizni yaxshi ko'raman, muhabbatim bor, sizni yaxshi odam bilaman" deb aytib qo'yishi kerak. Shuningdek, do'stini deyiladi, doim o'zi yaxshi ko'radigan ismi bilan
huzurida ham orqasidan ham atash kerak. O'zimizda ham bor, birovni ba'zi bir viloyatlarda, joylarda shunday quruq atini aytsang, uncha yaxshi chiqmaydi, o'zi ham g'alati bo'ladi. Orqasiga jonmi bir narsani qo'shib aytsa, yaxshi, go'zal bo'ladi. Demak, o'zi eshitganda, ismini eshitganda xursand bo'ladigan, o'ziga yoqadigan ismini aytsin deydi. Faqat o'zi oldida turganda emas, orqasidan eslaganda ham. Bu ham demak, til bilan do'stning haqqini ado etishni yo'llaridan bir yo'l, uslublaridan bir uslub hisoblanadi. Shuningdek, do'sti to'g'risida maqtov so'zlarini eshitishni yoqtiradigan odamlarning huzurida deyiladi, do'stini maqtasin. Yomon ko'rganlarni aldamas. Jajjal chiqadi, ko'ngilsizlik bo'ladi. Ya, yaxshi, to'g'ri, mana shu kishini yaxshi ko'raman desa, maqtab qo'ysin do'stini. Shuningdek, kezi kelganda, imkoni bo'lganda, do'sti, uning oilasi, bola-chaqasi, qavmi qarindoshlarida ko'rgan yaxshiliklarini boshqalarga gapirib tursin. Yoki birov do'stini g'iybat qilayotsa, yomonlayotsa, va orqasidan ig'vo gaplarni tarqatayotgan bo'lsa, jim turmasdan, yo'q, sani gaping noto'g'ri, u odamni men yaxshi bilaman, sen g'iybat qilyapsan, sen bo'xton qilyapsan, u odam sen aytganingda emas, bundoq, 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 bundoq deb do'stini himoyasini qilsin. Bu ham do'stni til bilan ado etiladigan haqlaridan bir haq hisoblanadi. Shuningdek deyiladi, do'sti bilmagan narsalarni o'rgatsin. Shariatni ba'zi bir narsalarini bilmayapti. Hayotdagi tajribadan paydo bo'lgan narsalardan bilmayapti do'sti. Demak, unga gapirsin, tushuntirsin, o'rgatsin. Bu ham do'stni til bilan ado etiladigan haqlaridan bir haq hisoblanadi. Shuningdek, do'sti nasihatga muhtoj bo'lsa, nasihat qilsin. Bu ham do'stning til bilan ado etiladigan haqlaridan bir haqdir. Nasihat deydi ulamolar. Ruhiy tarbiya ulamolari. Nasihat, o'sha nasihat so'zlarini do'stning yolg'iz o'ziga aytganda bo'ladi. Nasihat so'zlarini u boshqa odamlarni oldida oshkora aytsa, uni sharmanda qilish deyiladi. Do'st odam do'stini birovlarni oldida nasihat qilmaydi. Yolg'iz o'ziga nasihat qiladi. U haqiqiy nasihat bo'ladi. O'shini olsa, do'sti tuzalsa, ikkoviga ham foyda bo'ladi. Lekin boshqa begonalarning oldida turib olib, siz u qildingiz, mana nasihatim sizga bu, undoq qilmang, undoq desa, demak do'stini sharmanda qilyapti. Boshqalar bilmasin deb turgan aybini ochyapti. Mana bu narsalardan, demak do'stlar ehtiyot bo'lib, nasihat qilish kerak ekan deb, har xil nimani qilmasdan nasihat qilish yo'lini ham o'rganishi kerak bo'ladi. Mana shu ma'nolarda demak, do'stni til bilan ado etiladigan haqlarini shu tarzda ado etiladi. Bu nihoyatda yaxshi bir, demak, odob, axloq doirasidagi gaplardan bo'ladi. Shuningdek, do'stni xatolarini kechirish, qoqilish, toyilishlarini avf qilish ham do'stning, demak, haqlaridan bo'ladi. Qoida shuki, beayib banda yo'q. Beayib yolg'iz Allohning o'zi. Do'stni har bir gapidan, har bir ishidan ayib topaversa, do'stligi qolmaydi. Bugun bo'lmasa ertaga ajrashish kerak bo'lib qoladi. Shuning uchun do'stdan bir ayib sodir bo'lsa, ba'zi bir qoqilishlar, toyilishlar bo'lsa, uni afv qilib, kechirib orqasidan quvmasdan, bu narsani surishtirmasdan, demak, avvalgi do'stlik holatini davom ettiraverish kerak. Do'stning aybi, xatosi dinda bo'lsa, unga haligi aytgandek, yolg'iz o'ziga nutf bilan nasihat qilinadi. Dindagi xatolarini to'g'rilash, gunoh bo'lsa tavbaga chorlash, xato bo'lsa xatoni bartaraf qilish maslahatlarini ko'radi. Agar do'stning xatosi o'z do'stining shaxsiga bo'lgan bo'lsa, u o'zidan o'zi shunday afv qildim,
do'stim endi shuni manga qilmasa kimga qilardi deb kechirib, orqasidan quvmasdan, so'rab surishtirmasdan boshqa bir choralar, tadbirlar ko'rib, mana bunga ko'rsatib qo'yaman degan darajalarga o'tmaslik kerak bo'ladi. Chunki hech bir inson xatosiz bo'lishi mumkin emas. Hech bir inson doim yaxshilik qilib xatosiz yurishi ham mumkin emas. Hech bir inson doim xato qilib yaxshiliksiz bo'lishi ham mumkin emas. Aralash bo'ladi. Faqat yaxshiligi ko'p yaxshi bo'ladi. Yomonligi ko'p yomon bo'ladi. 1000 yomon bo'lsa ham birorta yaxshiligi bo'ladi. 1000 yaxshi bo'lsa ham bitta ikkita yomonligi bor. Hech kimni 100% to'liq yaxshi bo'lishi birorta yomon narsaga yo'l qo'ymasligini talab qilib bo'lmaydi. O'lchov hamma amallarini qo'shganda yaxshiligi ko'p chiqsin. Shu odam yaxshi. Qo'shib hisoblasa yomonligi ustun kelib kelsa bu odam yomon. Mana shu. Demak, do'stlar, mana shu o'lchovlardan, mana shu ishlardan yaxshi bir o'zlariga o'rnak olib, do'stlarini muhofaza qilish, do'stligini saqlash, mustahkamlash bo'yicha ishlar olib borishlari kerak. Do'stlarning do'stlardagi haqlaridan yana biri do'stni toqatidan tashqari qiyinchilikka taklif qilmaslikdir. Men palonchiman do'st bo'ldim, do'st bo'lganim uchun menga piston narsani qilib berish kerak degan ta'ma bo'lmasligi kerak. Do'stni xijolatlikka, tanglikka, nochorlikka solib qo'yadigan gap-so'zlar, xatti-harakatlar, shartnomalar qilmaslik kerak. Do'st doimiy do'stlik uchun, uni bir narsasini bajarib berish uchun bo'lmaydi. Moli dunyo topib berish uchun, xizmatlarini yengil o'tib ketishi uchun yoki boshqa emas. Bu Xudo uchun bo'lgandan keyin oraga boshqa narsani qo'shmaslik kerak bo'ladi. Bu narsaga ham alohida e'tibor berish kerak. Undan keyin do'stni do'stdagi haqlaridan yana biri vafodorlikdir. Vafodorlik, demak, do'stlikka vafodorlik bardavom bo'lsa, o'lib ketgandan keyin ham do'stimmi deb bola-chaqasiga qarab davom ettirib borish. Do'stga vafodorlikning bir turi u shariat yo'lida xato qilsa, nasihat qilib to'g'rilab qo'yish ham vafodorlikdir. Do'stga vafodorlikning bir turi uni oilasini ham yaxshi ko'rib, uni ham himoyasini qilish. Qarindosh urug'larini ham yaxshi ko'rib, uni ham himoyasini qilish do'stga bo'lgan vafodorlikni bir ko'rinishi hisoblanadi. Va shunga o'xshagan molini muhofaza qilish, obro'sini muhofaza qilish va boshqa ko'pgina ishlar hammasi do'stlikni, vafodorligini, demak, haqqini ado etish bo'ladi. Do'st o'zi yo'q paytida, boshqa paytida obro'sini, molini, hamma tarafini himoya qilish uchun fidokorlik ko'rsatish boshqa ishlari vafodorlikdan bo'ladi. Do'stning do'stdagi haqlaridan bittasi duo haqqidir. Ayniqsa do'sti yo'q paytda orqasidan g'ayibdan duo qilish ulkan bir maqomdir. G'ayibdan qilingan duo qabul bo'lishi to'g'risida buyuk va'dalar bordir. Sahobalardan birlari aytadilarki, men Kufaga borib, Abu Dardoni hovlisini topib kirdim. Chaqirib kirsam, Abu Dardo yo'q ekan, Ummu Dardo bor ekan, ayollari. So'rashgandan keyin, "Sen bu yil hajga borasanmi?" dedi Ummu Dardo. "Ha, niyat qilib turibman, boraman." deganida, "Agar hajga boradigan bo'lsang, bizni duoda unutmagin." Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan eshitganmiz. Do'stni do'stga qiladigan g'aybiy duosi qabul bo'ladi degan. Bizni ham duo qilib qo'ygin dedilar. Ko'chaga chiqib deydi, bozorda ketyotib Abu Dardoni ko'rib qoldim. U bilan so'rashuvdim. So'rashib bo'lgandan keyin, "Sen bu yil hajga borasanmi?" dedi. "Ha," dedim. "Hajga boradigan bo'lsang, duoda bizni esdan chiqarmagin. Bizni haqqimizga ham duo qilib qo'ygan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan eshitganman," deb u ham aytdi. Tobiylardan, ulug'laridan bittalari aytadiki, "Men bir sajdamda 70 ta do'stimning nomini aytib haqiga duo qilaman," deydi.
Ana siz bilan biz do'stlik, mo'min musulmonlik haqqi sifatida bir-birlarimizni duoda unutmasligimiz, bir-birlarimizni duoda, duoni eslatib turishimiz bu ulug' bir maqomdir. Chunki duo mo'minning silohidir. Buyuk ibodatdir. Mo'minlarni bir-biriga beradigan eng ulkan yordamlaridan biridir. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni do'stlik rishtalarimizni mustahkam bo'lishini, do'stligimiz Allohning o'zini roziligi uchun bo'lishini va bu do'stlikni samarasidan bu dunyoyu oxiratda manfaat topishimizni nasib etgan bo'lsin va doimo do'stlar shaklida bir-birimizga duolarni qilib turishimiz va bu duolarni barchamizni haqqimizda qabul bo'lishini Alloh taoloning o'zi ta'minlagan bo'lsin. Mo'min musulmon inson o'zi yashab turgan inson jamiyatida do'st bo'lsin, dushman bo'lsin, har bir inson bilan go'zal muomalada bo'lishi matlubdir.